idda haqida idda so'zi lug'atda sanash hisoblash ma'nosini bildiradi shariatda esa ayol kishi erining vafotidan keyin yoki eri bilan ajrashgandan so'ng saqlashi lozim bo'lgan muddat idda deb ataladi bu hukmni shariatga kiritilishi bir necha hikmatlarga egadir birinchisi eridan ajragan ayol homiladormi yo'qmi ekani aniqlanadi shu bilan nasl nasab aralash quralash bo'lib ketishining oldi olinadi ikkinchisi o'lgan erning hurmati bajo keltiriladi uchinchisi er bilan birga o'tkazilgan oilaviy hayotning hurmati yuzasidan ham darrov boshqa erga tegib ketmay idda o'tiriladi yana boshqa hikmatlari ham bor endi bu masalada kelgan matnlar bilan tanishib chiqaylik idda hayiz ko'radigan hur ayolga taloq va fash uchun uchta to'liq hayz bo'ladi fash kichik paytda nikohlab qo'yib balog'atga yetganda ixtiyor o'ziga berilishi orqali ajrashish er qul xotin cho'ri bo'lib turganda xotin ozod qilinib unga ixtiyor berilgandagi ajrashish er yoki xotindan biri ikkinchisiga xo'ja bo'lib qolgani uchun ajrashish erning o'g'lini shahvat bilan o'pganligi uchun ajrashish ikkisidan birining murtad bo'lgani uchun ajrashish kabi holatlardagi majburiy ajrashishlardir fashda ham xotinga taloq qilingandagi kabi idda o'tirishi vojib bo'ladi ana o'shanday holatda ayol hayz ko'radigan bo'lsa to'liq uch marta hayz ko'rib tugashi bilan iddasi chiqadi taloq qilingan paytda hayz ko'rib turgan bo'lsa hisobga kirmaydi undan boshqa yana uch marta hayz ko'rishi lozim shubha yoki fosid nikoh ila jinsiy yaqinlik qilingan ayol o'limda va ajrashganda ham shunday bo'ladi ya'ni iddasi uchta to'liq hayz ko'rish bo'ladi albatta u hayz ko'radigan ayollardan bo'lsa va homilador bo'lmasa shubha ila jinsiy yaqinlik qilish qorong'ida bi'lmasdan o'zimni xotinim deb o'ylab boshqa xotinga yaqinlik qilishga o'xshash holatlarda sodir bo'ladi fojid nikoh esa guvohlarsiz bo'lgan nikoh opasining iddasida singlisiga uylanib olish to'rtinchi ayolning iddasi chiqmay turub beshinchisini olish kabi holatlarda bo'ladi kichkinaligi yoki kattaligi sababli yoki ya yoshi yetsa ham hayz ko'rmayotganlarniki uch oydir o'limdan keyin to'rt oyu o'n kun homilador ayolning eri o'lgandan keyingi iddasi homilasini tug'ishidir mas'uliyatdan qochib taloq qilingan xotinniki agar boyin bo'lsa ikki muddatdan uzog'i bo'lsa o'limnikidir masuliyatdan qochib taloq qilish o'lim to'shagida yotgan odamning ayolni meros olmasin degan maqsadda taloq qilishidir ana o'sha taloq qilish ikki xil boyin yoki rajiy bo'lishi mumkin agar boyin taloq bo'lsa ayol o'lim va taloq iddalaridan qay biri uzoqroq bo'lsa o'shani o'tiradi ya'ni eri o'lganidan keyin to'rt oyu o'n kundan oldin uch hayiz ko'rsa o'lim iddasini o'tiradi agar uning uch hayiz ko'rishi to'rt oyu o'n kundan ko'proqqa cho'ziladigan bo'lsa taloq iddasini o'tiradi agar taloq rajiy bo'lsa ayol o'lim iddasini o'tiradi chunki rajiy taloq iddasida hali nikoh aloqasi turadi shuningdek bu holatda ayol sizdan vafot etib juftlarini qoldirsa ular o'zlariga to'rt oyu o'n kun kuturlar degan oyatga amal qiluvchilar qatoriga kiradi hayizdan qolgan ayol bir necha oydan keyin qon ko'rib qolsa iddani qayta boshlab hayiz ila sanaydi bir ayol hayizdan qolgani uchun uch üç oy idda o'tirayotgan edi ammo ikki oydan keyin hayiz ko'rib qoldi bu holda u yangi idda boshlaydi va iddasini uch hayiz ko'rish bilan ado qiladi shuningdek bir hayiz ko'rib keyin hayizdan noumid bo'lgan ayol ham yangidan idda boshlab oy bilan sanaydi ikki hayiz ko'rib turib hayizdan noumid bo'lgan ayol ham shunday qiladi idda o'tirganida shubha ila yaqinlik qilingan ayolga boshqa idda vojib bo'ladi ikki idda bir biriga kirishib ketadi birinchisi tamom bo'lganida ikkinchisining ba'zisi o'tgan bo'ladi iddadagi ayolga birov bilmasdan uylanib yaqinlik qilib qo'ydi yoki ayollar bu sening xotining deb erkakning unga qo'shib qo'ydilar va yaqinlik sodir bo'ldi bu holatlardagi jinsiy yaqinlik shubha ila bo'lgan yaqinlik deyiladi o'zi iddada o'tirgan ayolga nisbatan bu ish sodir bo'lganida ayol asl iddasi ustiga shubha ila qilingan yaqinlikni iddasini ham o'tirishi vojib bo'lib qoladi ana shunda ikki idda bir biriga kirishib ketadi misol uchun bir hayz idda o'tirgan ayolga uning ustiga yana uch hayz o'tirishi lozim bo'ladi qolgan ikki hayz asl iddaning davomi bo'lishi bilan birga shubha iddasining birinchi va ikkinchi hayzlari bo'ladi shundan keyin ayol ikkinchi iddani to'latish uchun yana bir oy idda o'tiradi fosid nikohning iddasi ajratilgandan yoki yaqinlikni tark qilishga azmi qiror qilganidan keyin boshlanadi erkak ayolga yaqinlik qilishni tark qilganligi haqida xabar berishi shart ayol bexabar bo'lsa ham idda tugayveradi ya'ni erni taloq qilganini yoki o'lganini xotin bilmasa ham iddasi hisoblanaveradi iddani hisobi boshlanishi uchun taloq yoki o'limni xotin bilishi shart emas agar er o'zi qo'ygan boyin taloqda idda o'tirgan ayolni qayta nikohlab olib yaqinlik qilmasdan avval taloq qilsa to'la bahl va yangi idda vojib bo'ladi chunki bu xuddi yangi nikoh hukmidagi nikoh bo'ladi zimmiy taloq qilgan zimmiyaga va biz tomonga muslima bo'lib chiqqan harbiyaga idda vojib emas illo homilador bo'lsa vojib chunki homilador ayolning qornidagi bolaning nasabi sobitdir boyin taloqdan va o'limdan keyin idda o'tirgan balog'atga yetgan oqila va muslima ayol zebi ziynatni zafaron va sariqqa bo'yrilgan narsa kiyishni uzursiz moy xinna xushbo'ylik va surma surtishni tark qilish ila aza tutadi ozod bo'lgani uchun va fosid nikohdan keyin idda o'tiruvchi emas iddadagi ayolga sovchilik qo'yilmaydi faqat ishora bilan bo'lsa mayli ishora bilan sovchilik qilish qanday bo'ladi ishora bilan sovchilik qilish birorta munosib ayol topilsa uylanmoqchi bo'lib yuribman ayol kishi bo'lmasa qiyin bo'lar ekan kabi so'zlar bilan ishora qilishdir o'tgan azizlar ham shunday yo'l tutganlar boyin va rajiy taloqning iddasida o'tirgan ayol uyidan aslo chiqmaydi qaysi ayol taloqdan so'ng iddasi chiqmay turib erining uyidan chiqib ketsa gunohkor bo'ladi shariatning bu hukmi ham o'zga hukmlari kabi hikmatlidir iddada o'tirgan ayol erining ko'ziga chiroyli bo'lib ko'rinib tursa er achchig'idan tushib ko'ngli erib qayta yarashishga moyil bo'lib qoladi uydan chiqib ketganida esa buning aksi bo'ladi ya'ni kelin ota uyiga borib eridan shikoyat qiladi oqibatda uning qarindoshlarining jahli chiqishi kelib kuyov va uning yaqinlari bilan urushishlari va natijada yuz ko'rmas bo'lib ketishlari mumkin bunday holda ayolning uydan chiqishiga birdan bir sabab bor u ham bo'lsa illo ochiq oydin fahsh il ish qilgan bo'lsalar chiqariladilar ba'zi ulamolarimiz bu yerda zino nazarda tutilgan deydilar ba'zilari esa zinodan tashqari erga qattiq ozor berish uni xafa qilishni ham qo'shadilar vafotning iddasida o'tirgan ayol kecha kunduz chiqishi mumkin ammo manzilida yotadi chunki eri o'lgan ayol taloq qilingan ayoldan farqli o'laroq o'zini o'zi uzun nafaqa bilan ta'minlashga muhtoj shuning uchun uyidan chiqishga majbur bo'ladi taloq qilingan ayolning nafaqasi esa uni taloq qilgan eriga vojib bo'ladi ayol ajrashganidan keyin ham vafotdan keyin ham o'z manzilida idda o'tiradi illa u boshqalar tomonidan chiqarilsa yoki molining talofatga uchrashidan va uyining yiqilishidan qo'rqsa yoxud uyning kirasini topa olmasa chiqadi boyin taloqda ikkovlari o'rtasida parda bo'lishi lozim agar boyin uch taloq va xulug'dan keyingi iddada o'tirgan ayol ajrashgan eri bilan bir xonada turadigan bo'lsa xuddi begonalar kabi oralariga parda tutishlari lozim erning ko'zi unga tushmasligi kerak manzil ikkisi uchun torlik qilsa erning chiqqani yaxshiroq erning fosiqligi uchun ham shunday qilinadi chunki itda o'tirgan ayolning uydan chiqmasligi qur'oni karimda kelgan amir erning chiqmasligi haqida amir yo'q oralarini to'sishga qodir bir ayolni qo'yilgani yaxshi shunda ikki begonaning holi qolmasligi kabi bularning ham holi qolmasliklari ta'minlangan bo'ladi agar er uni safarda boyin taloq qilsa va yoki o'lib qolsa va ayol bilan shaharning orasi bir kunlikdan oz yo'l bo'lsa o'z shahriga qaytadi agar o'sha masofa har tomonga barobar bo'lsa va ayol ochiqlik joyida bo'lsa ixtiyor o'zida qaytish afzal agar o'sha paytda ayol shaharda bo'lsa o'sha yerda idda o'tiradi so'ngra mahrami bilan chiqadi mahrami bilan qarong'ohga yetib olib iddani davom ettiradi